Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Diqqat, tezkor xabar! Migrantlarga Rossiya fuqaroligi va ВНЖ hamda РПВ berishdan rad etiladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Agar ular o'z vatanida jinoyat sodir etgan bo'lsa, Kabmin bu qonun loyihasini allaqachon ma'qulladi. Ariza topshirishda migrantlardan sudlanganlik haqida ma'lumotnoma talab qilinadi va qishloq fuqarosi o'z vatanida tegishli hujjatni taqdim etishi shart bo'ladi. Idealda fuqarolik faqat Rossiyaning mahalliy xalqlari yoki Yevropa mahalliy xalqlari muayyan shartlar bilan yoki musulmon mamlakatlardan bo'lmagan boshqa millat vakillariga, oliy va maxsus ta'limga ega bo'lganlarga muayyan shartlar bajarilgandan so'ng berilishi kerak. СНГ ning boshqa respublikalaridagi asosiy millatlar fuqarolik berishda to'liq istisno qilinishi kerak. Manba: Telegram kanali. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, tezkor xabar! Rossiya arzonroq ishchi kuchini qidirmoqda. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Rossiyada tobora ko'proq ish beruvchilar MDHdan kelgan an'anaviy migrant ishchi kuchidan voz kechib, Janubiy va Janubiy-Sharqiy Osiyodan ishchilarni yollashni boshlamoqda. Bular qatoriga Hindiston, Bangladesh va Xitoy fuqarolari kiradi. Bu o'zgarishning asosiy sababi puldir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'izistondan kelgan migrantlar so'nggi yillarda yuqori maosh talab qila boshlagan. Ular tobora ko'proq, oyiga 1000 dollar va undan yuqori daromad so'rashmoqda. Ko'pgina kompaniyalar, ayniqsa qurilish, logistika, qishloq xo'jaligi va tozalash sohalarida bunday xarajatlar juda katta bo'lib bormoqda. Shu bilan birga, Osiyo mamlakatlaridan kelgan ishchilar kamroq, taxminan oyiga 700-800 dollarga ishlashga tayyor. Bu biznes uchun sezilarli tejashni anglatadi. Shuning uchun ish beruvchilar tobora ko'proq Osiyoga qarab, xarajatlarni kamaytirish va foydani saqlab qolishga harakat qilmoqda. Biroq bir ishchini boshqasi bilan almashtirish ham yangi muammolarni keltirib chiqaradi. Osiyodan kelgan ko'plab ishchilar rus tilini kam biladi yoki umuman bilmaydi. Bu esa ish beruvchilarni tarjimonlar va o'qishga vaqt hamda pul sarflashga majbur qiladi. Hujjatlarni rasmiylashtirish, uy-joy bilan ta'minlash va kundalik hayotni tashkil qilishda qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Bundan tashqari, bu ishchilarning ishga, intizomga va xavfsizlikka yondashuvi odatiy yondashuvdan farq qilishi mumkin. Mutaxassislarning fikricha, bu odatiy bozor reaksiyasi. Ishchi kuchi narxi oshganda biznes arzonroq muqobilini qidiradi. Ularning fikricha, kelgusi yillarda kompaniyalar tobora ko'proq aralash jamoalarni tashkil qiladi va turli mamlakatlardan kelgan migrantlarni ish bilan ta'minlaydi. Migrantlar uchun bu raqobatning kuchayishini anglatadi. Ish o'rinlari kamayib bormoqda va talablar qattiqlashmoqda. Ish beruvchilar tobora pastroq ish haqiga ishlovchi va yangi sharoitlarga tezroq moslashishga tayyor bo'lganlarni tanlamoqda. Manba: Migrant uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. Diqqat, tezkor xabar! Rossiyada дворник lar yetishmayapti. Migrantlar daromadliroq ishlarga ketmoqda. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Yanvar oyida yog'gan kuchli qor katta muammoni ochib berdi. Ko'plab shaharlarda hovlilar va ko'chalarni tozalaydigan odam yo'q. Boshqaruv kompaniyalari ko'cha tozalovchilarni ular taklif qiladigan narxlarda topish tobora qiyinlashib borayotganidan shikoyat qilmoqda. Ilgari bu turdagi ish ko'pincha migrantlar tomonidan bajarilardi, ammo hozir ko'pchilik migrantlar bunaqa ishlarda ishlashni istamayapti. Sababi oddiy: qishda og'ir jismoniy mehnat va ish haqining pastligi. Masalan, Moskvada ko'cha tozalovchi oyiga o'rtacha 56 ming rubl maosh oladi. Kuryerlar 120 ming, 200 ming rubl, ba'zan undan ham ko'proq pul topishlari mumkin. Farq juda katta. Sankt-Peterburg rasmiylari ilgari taksi va yetkazib berish xizmatlarida ishlagan migrantlarga kommunal xizmatlarga o'tish imkoniyatini taklif qilish orqali muammolarni hal qilishga harakat qildi. Ammo deyarli hech kim bu ishlarga rozi bo'lmadi. Odamlar osonroq va daromadliroq ishlarni tashlab, mashaqqatli qor tozalovchilik qilmaydi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, uy-joy kommunal xizmatlari sohasida uzoq vaqtdan beri mablag' yetishmayapti va bu ish sharoitlari og'irligicha qolmoqda. Shuning uchun migrantlar boshqa kasblarni tanlashadi yoki доставка yoki taksi xizmatlari cheklanmagan mintaqalarda ishlashlari mumkin. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. Diqqat, tezkor xabar! Rossiya migrantlar uchun медосмотр qoidalarini kuchaytirmoqda. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Davlat dumasi migrantlar uchun tibbiy ko'rik qoidalarini o'zgartiruvchi qonun loyihasini qo'llab-quvvatladi. Bu haqda Sog'liqni saqlash qo'mitasi rahbari Sergey Leonov ma'lum qildi. Endi Rossiyaga 90 kundan ortiq vaqtga kelgan chet elliklar kirishdan keyin 30 kun ichida majburiy tibbiy ko'rikdan o'tishlari shart bo'ladi. Ilgari ularga buni amalga oshirish uchun 90 kun muddat berilgan edi. Tekshiruv natijalari haqidagi ma'lumotlar yagona sog'liqni saqlash tizimiga, shuningdek, Ichki ishlar vazirligi va Rospotrebnadzorga yuboriladi. Agar muhojirda xavfli yuqumli kasalliklar aniqlansa, u Rossiyadan deportatsiya qilinishi mumkin. Tibbiy ma'lumotnomalarni soxtalashtirish jinoyat hisoblanadi va 8 yilgacha qamoq bilan jazolanadi. Shuningdek, 28-yanvarda Ichki ishlar vazirligi va ta'lim tizimi o'rtasida axborot almashishning yangi tartibi kuchga kirdi. Endi agentliklar maktab va kollejlarda o'qiyotgan chet el fuqarolarining farzandlari haqida muntazam ravishda ma'lumotlar almashib turadi. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, tezkor xabar! Migrantlarga Rossiya fuqaroligi va ВНЖ hamda РПВ berishdan rad etiladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Agar ular o'z vatanida jinoyat sodir etgan bo'lsa, Kabmin bu qonun loyihasini allaqachon ma'qulladi. Ariza topshirishda migrantlardan sudlanganlik haqida ma'lumotnoma talab qilinadi va qishloq fuqarosi o'z vatanida tegishli hujjatni taqdim etishi shart bo'ladi. Idealda fuqarolik faqat Rossiyaning mahalliy xalqlari yoki Yevropa mahalliy xalqlari muayyan shartlar bilan yoki musulmon mamlakatlardan bo'lmagan boshqa millat vakillariga, oliy va maxsus ta'limga ega bo'lganlarga muayyan shartlar bajarilgandan so'ng berilishi kerak. СНГning boshqa respublikalaridagi asosiy millatlar fuqarolik berishda to'liq istisno qilinishi kerak. Manba: Telegram kanali. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. Diqqat, tezkor xabar! O'zbekiston Kiyevda Rossiya elchisi bilan migratsiya masalalari muhokama qilindi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Olimjon Abullayev Rossiyaning O'zbekistondagi elchisi Aleksey Erxov bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda mehnat migratsiyalarining qonuniy manfaatlarini himoya qilish, tekshiruv va reydlar davomida ularning huquqlarini poymol qilish va kamsitishga yo'l qo'ymaslik prinsipial ahamiyatga ega ekanini ta'kidlandi. Tomonlar migratsiya jarayonlarini tartibga solish, qonuniy mehnat faoliyati uchun qulay shart-sharoitlar yaratish hamda ikki tomonlama konsullik maslahatlashuvlarini doimiy ravishda o'tkazib borishga kelishib olishdi. Manba: Migrant Mobil. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz.